Xalqimizda 90 ga borsang ham tokek, 100 ga yetguncha uzumini yeysan degan hikmatli so'z bor. Uzumchilik yurtimizda ming yilliklar tarixiga ega bo'lib, ajdodlarimiz qadim-qadimdan uzumni turli kasalliklarning malhami, to'qchilik manbai, insonga quvvat beruvchi mahsulot sifatida qadrlashgan. Tomorqaning bir qar joyi bo'lsa ham tok qadashgan. Bugun ham uzumchilik agrar tarmoqning serdaromad sohalaridan biri bo'lib, milliy navlarimizdan yetishtirilgan mahsulotga jahon bozorida talab yuqori hisoblanadi. Soha rivojiga davlat darajasida e'tibor qaratilyapti. Tarmoqning qo'llab-quvvatlanishi bilan yangi tokzorlar kengayib bormoqda. Mahsulot ishlab chiqarish, uni qayta ishlash hajmi oshayapti. Uzumchilikka ixtisoslashgan xo'jaliklarning ilg'or tajribalari O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan targ'ib qilinmoqda. Navbatdagi seminar Toshkent viloyatining Qibray tumanidagi Iftixor mahalla fuqarolar yig'inida tashkil qilindi va tadbir ishtirokchilari dastlab G'anota Jo'rayev xonadonida bo'lishdi. Ko'cha bo'yida chiroyli qilingan ishkom, atrofidagi tozalik, ozodalik tomorqadan foydalanish madaniyati tadbir ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi. Yoshim 78 oraladi. Bobojirimdan anchadan sug'lim o'zim gaz sohasida 50 yildan oshib ishlaganman. Lekin ishqozlik bor mevalarga. Ayniqsa uzumga. Sababiki mana hozir uzum pishdi ko'ryapsiz. Uzum pishganda bir boshini shunday olasizda, pitta nonni shunday ushatib yeysiz. Albatta har xil uzumlar bor. Mana bitta kishmish. Husayni, Hasayni, Qirmizka, Damski palchi deydi, Echkemar deganlar bor, Toypi, Qizil Husayni, mana shunday uzumlarim bor. Uzum o'zini o'zi shaynaydigan narsa. Bir xil narsa mana gilos hozir chiqayotgan navlari o'zini o'zi shayla olmaydi. Gilos. Mana o'yda giloslar bor. O'rtasiga sarro gilos ekishingiz kerak yoki tepasiga sarro gilos ulashingiz kerak. Lekin bu o'zini o'zi shayla, o'zini qiladi. Ya'ni bitta narsa mana hozir kishmish, menda eski navi maydaroq bo'ladi. Uni shu gullagan paytik dorisi bo'ladi o'shamdan bir shiforsiz yirik bo'ladi. Endi hozir tegi ekib qo'ydim mana menga Samarqanddan olib berishdi. Yirik kishmish chiqqan ekan. Shu hozir ikki tub ekib qo'ydim, ko'ramiz nima bo'ladi endi. Mana kishmish birinchi pishadi. Undan keyin husayni tayyor bo'ladi. Undan keyin mana rizama tayyor bo'ladi. Qirmizki endi qirmizkandan toyibi bu turadi. O' men oktyabr oxiri noyabrda uzib olaman. Kech pishadigan narsalar navlar. Iyundan boshlab to dekabrgacha uyda uzum bor. Menda bir qarish yer ham bo'sh yotmaydi. Bir narsa ekib qo'yaman shu yerga. Shu masalan o'sma ekib qo'yaman ayollarga qoshiga. Buni qo'yish uchun shundaymi? Uyda esa mana ko'kat omi yuza. Ko'kat. Kashnich, ukrop, petrushka, seldir yozi bilan chiqadi, mana bunda olgandan keyin yoniga ekib qo'ymadi, yoniga mana shunaqa qilib qishimda turaveradi. Piyoz o'zimizdan chiqadigan narsa deb bilaman. Men uzumni sotmayman, olmani sotmayman, boshqa narsani sotmayman. Mana shu kelgan odamlarga bitta tog' paqirda, bitta tog'ora deb, bitta narsa deb bir joyga boradigan bo'lsangiz, chiroyli yashikka solib olasiz-da shu ko'rki bu ham, dastaxonni ko'rki. Bozordan olish yo'q, hamma narsa bor u yerda. Olxo'r deysizmi, shoptol deysizmi, olma deysizmi, nok deysizmi, bihi deysizmi, gilos deysizmi, jida deysizmi. Hozir ko'p joyda jida yo'q ketgan hozir bilasiz. Jida yo'q, jida ham bor. Yong'oq, hamma narsa bor o'zimizda. Bu mehnat orqasida, lekin bolalarni qattiq ishlataman. Ishlamasangiz, qaramasangiz bo'lmaydi. Ayniqsa usumga ertalab yurib ikkita bayroq qilamiz, olib tashlayman, ikkita bayroq tashlayman, mana shunaqa yuraman. Tez yurmay, uzum jid mehnat talab narsa bu. Lekin rohati ham zo'r. Yeganingizda maza qilasiz. Endi ko'p joyda ko'rgan bo'lsangiz, shaqal tosh bosyapsiz, hozir o'tgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Men uni yomon ko'raman. Ozodalikni yaxshi ko'raman. Mana shu qo'shnilar kelishadi, novda so'raydi. Novda beraman, ko'chatib qo'yaman, bir shu yerda ko'chatib qo'yaman, mana ko'chat ikkinchi kirsada men boshqa qilaman. Lekin ish og'ir, mehnati og'ir. Qayd etilganidek, xonadonda tomorqaning har bir qarich yeri hisob kitob qilingan. Unda meva sabzavot, uzum, ko'kat, ixchamgina sixonada limon yetishtiriladi. Chorva mollari parvarish qilinmoqda. Bu esa oilaning oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan sarf xarajatlarini tejayapti. Hosildan qo'ni-qo'shni, qarindosh urug' bahramand bo'lmoqda. Mahalladagi xonadonning tomorqasi, ko'chalarning bo'sh joyi, yo'l bo'yiga mevali daraxt ko'chatlari tok ekishga targ'ib qilinyapti. Ser hosil navlardan keltirilib, aholiga tarqatish choralari ko'rilmoqda. Qibray tumani Iftixor mahalla fuqarolar yig'inida 2567 aholimiz bor. 515 ta xonadon, 774 ta oila bor. Tomorqa bilan shug'ullanadigan oilalarimiz 423 ta xonadon tashkil etadi. O'zlari oilasi uchun uzumlar ekilgan 11 ta xonadonda issiqxona bor. O'sha limon ko'chatlari ekib, o'sha limonchilik bilan shug'ullanadi. Saqlashga muzlatgichlar
tashkil qilingan. Uzumchilikni rivojlantirish bo'yicha biz xonadonlarni o'rganib chiqdik. Xonadonlardan har bitta xonadonda talablarini yozib chiqib, Farg'ona viloyatiga uzum ko'chatlariga buyurtma qilindi. Hozir endi noyabrda oxiriga ularga ekish boshlanar ekan. Shu ro'yxat bo'yicha olib kelib, tekinga aholiga tarqatiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent viloyatidagi barcha turdagi xo'jaliklar ixtiyoridagi jami 16,5 ming gektar tokzorning 5800 gektarida xo'raki, 5600 gektarida sanoatbop uzum navlaridan hosil yetishtirilmoqda. Mavjud uzumzorlarning 12800 gektari fermer xo'jaliklari, 3700 gektari aholi xonadonlari va dehqon xo'jaliklari ulushiga to'g'ri keladi. E'tiborli jihati shundaki, tokzorlar barpo etishda balvaniteti yuqori yerlar tanlanmaydi. Tajribalar shuni ko'rsatmoqdaki, tuproq unumdorligi past qishloq xo'jaligi aylanmasidan chiqqan ekin maydonlari, kam suv yerlardagi tokzorlardan ham yuqori hosildorlikka erishilmoqda. Yangi tokzorlar aynan mana shunday yerlar hisobidan kengaytirilmoqda. Mazkur yo'nalishdagi loyiha tashabbuskorlarining biznes rejalari qo'llab-quvvatlanmoqda. Masalan, Qibray tumanining chekka uzumzor mahalla fuqarolar yig'inida 23 gektar yerda yangi tokzorlar tashkil qilinmoqda. Hozircha investor tomonidan 6 gektar maydonga tok qadaldi. Adirlikdagi hududda ekinni tomchilatib sug'orish joriy qilindi. Yangi ish o'rinlari yaratildi. Ko'chatxonamizda yetishtirilayotgan uzum ko'chatlari O'zbekiston hamda Turkiya davlatining ilg'or mutaxassislari, agronom dehqonlari birgalikda zamonaviy uslublarda tomchilatib sug'orish, ildiz orqali o'g'itlash, dorilash usullarida hosildor va eksportbop uzum ko'chatlari yetishtirib, aholiga va fermer xo'jaliklariga yetkazib beradi. Bizda hozir 25 xil turga yaqin navlari bor. Ular asosiy vodiydan yig'ishtirilgan qalamchalari. Shu holatda mana 1 yil bahorda ekilgan, mana kuzgi mavsumga ekilish mavsumiga tayyor bo'ladi. Xudo xolasa, ular 2-3 yilda hosilga kiradi. Hosildorlik 20 kilodan 50-60 kilogacha bo'lishi mumkin. Gektaridan 40 tonnadan 80 tonnagacha hosil olishi mumkin va eksport qilsa yaxshi daromad olishi mumkin. Kelajakda rejalarimiz bu ko'chatxonamizni kengaytirish, O'zbekistonda shu uzumchilikni rivojlantirish va ko'chatlarimizni va mevalarimizni butun dunyoga tarqatish, eksport qilish. Hozirgi kunda aholi tomorqasi dehqon xo'jaliklariga bo'lgan e'tibor kuchaymoqda. O'tgan 3 yillik statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, 7 million 800 ming tonna hosil yetishtirilgan 3 yil oldin. 2021 yilda hosil 11,5 million tonnaga yetgan. Bu faqat aholi dehqon xo'jaliklari va aholi tomorqalarida yetishtirilgan hosil. Aholi tomorqalarida, aholi tomorqasini bo'sh turgan yerlarda, yo'l bo'ylarida uzum yetishtirish bo'yicha topshiriqlar ketgan. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan joylarda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Hududlarga biriktirilgan xodimlar tomonidan targ'ibot-tashviqot ishlari olib borilmoqda. Seminar ishtirokchilari mazkur xo'jaliklarning ilg'or tajribalarini o'rgandi. Uni mamlakatimizning boshqa mintaqalarida ham ommalashtirish bo'yicha zarur choralar ko'riladigan bo'ldi. Hisob-kitoblarga qaraganda 2021 yil viloyatdagi mavjud uzumzorlardan 174.6 ming tonna hosil ko'tarish kutilayotgan bo'lib, uning 18.9 ming tonnasi eksportga, 37.9 ming tonnasi qayta ishlashga, 12.7 ming tonnasi zaxiraga, 96.2 ming tonna uzum ichki bozorlarga yo'naltiriladi. Mahalliy hokimliklar taklifi bilan bu yil hududlarda qo'shimcha 10 ming gektar tokzor barpo etish choralari ko'rilyapti. Mazkur maqsadlar uchun umumiy qiymati 210 milliard so'm, jumladan 165 milliard so'm xo'jaliklarning o'zidan, 45 milliard so'm tijorat banklari kreditlari hisobidan ajratilishi kutilyapti. Albatta, bunday chora-tadbirlar yaqin kelajakda o'z samarasini beradi. Minglab yangi ish o'rinlari yaratiladi. Mahsulot eksporti va daromad oshadi.